Malum ki 2016 yıldan buyon Özbekiston Respublikası ve Koreya Respublikası ortasida elektron hukumat ve davlat arxivi sohasida hamkorlikni yanada mustahkamlash bo'yicha ko'plab loyihalar amalga oshirib kelinmoqda. Shu kunlarda Koreya Milliy arxivi vakillari poytaxtimizda bo'lib, arxiv tizimini raqamlashtirish yo'nalishi bo'yicha o'z tajribalari bilan o'rtoqlashmoqdalar. Inha universitetida tashkil qilingan muloqotda 2016 yil 17 avgust sanasi imzolangan hamkorlik memorandumi asosida o'rnatilgan do'stona munosabatlar, jumladan shu kunga qadar amalga oshirilgan loyihalar va qo'shma tadbirlar, kelgusidagi rejalar to'g'risida o'zaro fikr almashildi. Delegatsiya O'zbekistonda bo'lib turgan paytdan foydalanib o'tkazilayotgan seminarda nafaqat arxiv mutaxassislari, arxivga aloqador bo'lgan Toshkent Axborot texnologiyalar universiteti talabalari, Milliy universitet talabalari, biz bilan hamkorlik qilib kelayotgan axborot texnologiyalar kompaniyalari aynan Koreya tajribasi qanday, raqamlashtirish bosqichlari arxivda qanday amalga oshirilyapti va biz ham mana shu yo'ldan borsak, qaysi optimal samarali darajaga yetib boramiz. Provard natijada biz qisqa muddatda, demak, jahon standartlariga javob beradigan axborot tizimlarini yo'lga qo'ya olamizmi? Shu masalalarni muhokama qilish uchun Koreya Milliy arxivi direktor o'rinbosari va bir qancha mutaxassislar mana shu xodimlarimizga bugun tushuntirish ishlarini olib boradilar, savollarga javob beradilar. Muloqotda so'zga chiqqan mehmonlar uzoq yillik Koreya Milliy arxivi tizimi haqida batafsil ma'lumot berishdi. Hojiakbar Jabborov, Nurken Tursunov, Renews informatsion dasturi uchun maxsus.